Bolalar, bu akkaunt endi o'zim emasman. Ya'ni bu akkaunt topildi. Menga bu akkauntdan judayam zo'r xotiralar qoldi-yu. Mayli, endi nimayam deymiz. Xudoning aytgani bo'ladi bari. Xullas, bu akkauntda emasman, уже boshqa odam привязка larni to'g'irlab o'ynayapti bu akkauntda. Xudo xohlasa, boshqa akkauntda yana comeback qilamiz. Bu ishlarni, bunaqa narsani ko'p ko'rganman, akkauntim ko'p chopilganu. Endi o'sha comeback qilgunimcha sizlar поддержка qilib, haligi aktiv ko'rolmaysizlar. Katta rahmat aytardim agar. Iltimos qilib qolardim. Hammalaringga rahmat. चुपके से।